Rossiyaning BMT inson huquqlari kengashidagi o'rniga da'vogar chiqdi. Chexiya BMT inson huquqlari kengashidan chetlatilgan Rossiyaning o'rnini egallamoqchi. Bu haqida mamlakat tashqi ishlar vazirligining Twitter'dagi xabarda aytiladi. Qayd etilishicha Rossiya Ukrainadagi tajovuz insoniyat istiroblari va vayronagarchiliklari uchun javobgar bo'lishi kerak. Shu sababli uning BMT inson huquqlari kengashidagi a'zoligi to'xtatildi. Mamlakat inson huquqlari kengashi a'zoligi uchun allaqachon nomzod arizasini topshirilgan. Chexiya Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashdagi bo'sh turgan o'ringa nomzod. Chexiya mamlakatda va butun dunyoda inson huquqlarini ilgari surish va himoya qilishda davom etadi, deyiladi vazirlik matbuot xizmati xabarida. Eslatib o'tamiz, Rossiya Ukrainaga bostirib kirganining sababi joriy yilning 7-aprel kuni mamlakatning BMT inson huquqlari bo'yicha kengashdagi a'zoligi to'xtatib qo'yilgan edi.